Toshkentdan gugurtimiz yo'lga chiqib 40 million so'm pulga ko'tariluvdi. Hozir biz Jizzaxdamiz, hozir ko'ramiz jizzaxlik akalarimizni nimaga almashtirishar ekan. Ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsiz? Siz ismingiz nima, aka? Ismim Ildor, NBN avtosalonida rahbariman, xudo xolasa. Xo'p, aka, 40 millionni nimaga almashamiz? To'xtang, to'xtang, to'xtang. O'sha nima berishlari ma'lum bo'ldi. Nima berishingizni sezyapman, aka. Просто qaysi birligini bilmayapman. Qaysi birini beryapsiz? Sizlar uchun mana shu mashinamizni mana. Mashinaga almashib ketdi. Nima bo'lyapti? Ikki ism. Bu nechi pul, aka? Sotuvimizda 2014-yilga 13-yil narxi 4900 dollar turibdi. 4900 dollarga. Bo'lyapti. Mana shu yerda avtosalonda 4900 sotuvda turgan mashina. Ikki ismli gugurt 4900 mashinagacha chiqdi. Tasavvur qilyapsizmi? Jizzax nima qilib tashlayapsizlar? Sizlarni hurmatlaringga notariuslarni ochtirib, hozir soatimiz 19:00 gacha nominglarda bo'ladi mashina. Mana 40 million so'm pul. Bu mashina. Rozimisiz? Rozimiz. 5 gap bo'lishi. Mani nomimga gendavernis qilindi. Ertaga Sirdaryoga yo'lga chiqamiz. Sirdaryoliklar gazini bosinglar bag'riga. Yeah,